eng asosiysini endi eshitasiz seulda seul texnopoli degan e, joy mavjud ya'ni shaharcha mavjud bu yerda kadrlar amaliyot bilan ta'minlanadi eng zo'ri jihati manga shu eng yoqqan joyi shu bo'ldi chunki amaliyoti bor har qanday kadr raqobatbardosh kadr sanaladi i̇şte nano it ya'ni nano texnologiya bo'yicha siz o'qish imkoniyatiga ega bo'lasiz assalomu alaykum qadrli texnologiya shinavandalari yana siz bilan polvonov elmurod texnologiyaga doir universitetlar ruknida yana bir bor ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman ho'p demak bugun siz bilan gaplashadigan universitetimiz janubiy koreyaning shimoliy sharqida joylashgan dunyoda eng yaxshi biznes dasturlari bilan shuningdek dunyoga mashhur keramika dasturi bilan nom qozongan seulning milliy fan va texnologiya universiteti bo'ladi o'ylaymanki ushbu universitet bo'yicha aytilayotgan ma'lumotlar sizga foydali bo'ladi unda boshladik videoni o'tkazmasdan tomosha qiling demak ushbu universitetning boshqa universitetlardan farqli jihatini sanab o'tamiz demak birinchisi 600 yuz mingdan ortiq jilddagi zamonaviy kutubxonaning borligi ikkinchisi matbuot va radio eshitirish markazining mavjudligi uchinchisi tillarni o'qitish va tadqiqotlar institutining mavjudligi boshqa universitetlardan ko'ra uning darajasini oshishiga sababchi bo'lgan eng asosiysini endi eshitasiz ushbu universitet ko'pchilik biladi yoki bilmaydi o'zimizda texnopark deb nomlaymiz seulda seul texnopoli degan e, joy mavjud ya'ni shaharcha mavjud bu yerda oltmishdan ortiq texnologik kompaniyalar ya'ni o'sha kadrlarni rivojlantirish tadqiqotlarni amalga oshirish loyihalarni ustida ishlash bo'yicha ko'pgina ishlarni amaliy ishlarni amalga oshirishga mo'ljallangan ya'ni shaharcha mavjud bu yerda kadrlar amaliyot bilan ta'minlanadi eng zo'ri jihati manga shu eng yoqqan joyi shu bo'ldi chunki amaliyoti bor har qanday kadr raqobatbardosh kadr sanaladi demak siz ushbu seul milliy fan va texnologiya universitetining ikkita yo'nalishi mos yo'nalishi bor ya'ni texnologiya va robottexnikaga qiziquvchi yoshlar uchun birinchisi bu kommunikatsiya va axborot injeneringi bo'lsa ikkinchisi nano it yo'nalishi hisoblanadi bu nima degani demak birinchisida biz bilamizki ya'ni o'sha kommunication yoki software engineering, Uh, bo'yicha bilim olsangiz ikkinchisidan nano it ya'ni nano bo'yicha siz o'qish imkoniyatiga ega bo'lasiz seul milliy fan va texnologiya universiteti bo'yicha batafsil ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz ushbu saytga kiring va o'zingizga kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin shu bilan bugungi ruknimiz o'z nihoyasiga yetmoqda o'ylaymanki ma'lumotlar foydali bo'ldi agar shunaqa bo'lsa sizdan bitta layke va fikr mulohazalaringiz bo'lsa kommentariyada sizni kutamiz xayr salomat bo'ling keyingi ruunlarda ko'rishguncha